Tezkor ob-havo ma'lumoti O'zgidromet markazi ogohlantiradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir donalik tugmasini bosib qo'yishdan unutmang. Like bosgan sonni Alloh ham doim qo'llasin. Respublikamizning Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarga biroz qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 11-12 oktyabr kunlari faqat Qoraqalpog'iston Respublikasining ba'zi viloyatlarida biroz yomg'ir yog'adi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida esa yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduz kunlari esa 22-27 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.